Assalomu alaykum qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlarimiz. Chorshanba bozor, xudo xolasa Qo'qon mashina bozoridan bu qismga chiroyli qilib tikuvlarni taqdim etdik. Variant, bank, barter hammasidan oldik xudo xolasa. Qo'ldan kelgancha like bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Xudo xolasa hamma mashinadan etap-etap bugun etta qilib chiqarishga harakat qilamiz. Qo'qon mashina bozori avjida. Like bosamiz, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Qo'qon mashina bozoridamiz. Qo'ldan kelgancha, xo'p, tikuvlardan taqdim etishga harakat qilamiz. Xo'p, bozor xudo xolasi mana avjida. Ichkariga kirib ketibdi shekilli tikuvlar yarim. Xo'p, bu yoqda mana Jiguli'lar ham ichkariga kirib ketibdi. Yarim ichkarida, yarimi tashqarida. Boshdog'a bu sizdanmi? Sotuvga chiqaramizmi? Necha yil buni? 99-yil. Xo'p, chorshanba bozor akalar, like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Arzon-arzonlardan sizlar uchun taqdim etishga harakat qilamiz. To'rtta balon yangi ekan-a? Kraskalari bormi, oshtog'a? Kraska bor. Butuna. Butuna? Xo'p, oldichaklari. Bu motor holatlarimiz, kuzov raqamlari, mashinaning holati mana, oldan ko'rinishlari. Balonlarimiz yangi. Salonga keladigan bo'lsak, chexol, stoka, patolog. Korobkasi 5 talikmi? 5 talik. 5 talik-a? Nechta bilan ochdiqa buning narxi? 16 ga bermadim, shunga berib yuboraman, naqdga. 16 ga naqdga bermaganingiz, berib yuborasiz-a endi. Naqdga berib yuboramiz deb aytib o'tishyapti. Nomeringiz ham ochdiqa? 90lik. 90lik? 564. 564? 55. 55? 74 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Bozoringizni bersin. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Bozor avjida. Assalomu alaykum. Boshlaymiz. Ya ketdik, yuring, vaqt o'tkazmay qaramanja. Sizlardanmi bu? Ularga sotildi. A, sotildimi? Ketamiz, siz ketaverasiz. A, bu kimdan ekan bu? Telefonga bilaychi. Chiqaramizmi sotuvga? Necha yili buni? 2001-yil. Dehqonchilik mashina. 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Motor holatimiz. 2001-yil. Oldidan ko'rinishlari. Xo'p, bu yoqda mana balonlarimiz. Kraskalari bormi? Kraskalari bor. Kraskalari bor ekan, chexol polik. Xo'p, 223 ming tablo. Xo'p, qozonlarga keladigan bo'lsak. Amaki, necha pul buning narxi? 1800 deyapmiz. 1800 kelishtiramiz. 1.5 ga bermayapsiz. Variant yo'llari-chi? Naqdmi? Generalni beramizmi? Nomeringiz telefon? 94lik. 492 98 73 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Iloji boricha shu tikuvlardan olishga harakat qilamiz. Sizlardanmi aka bu? Chiqaramizmi sotuvga? Necha yili buni aka? Yili 2000. Musiqasini o'chirib bo'lsak bo'ladimi? Yili 2000 ekanlar. Balonlar yumshoq, rangi oq. Kraskalari bormi? 40% kraskalari bor. Kolonkalari. Stoka, patolog. Motor xadovola qilib bo'lgan, a? Balonlar yangi. Balonlar yangi, zapaskalar bor. Shumka.
benzinga yuradi. Karobka 5 talimi? 5 tali. 5 tali karobka. Xo'p, balonlar holati, motor holati, oldi chaklari, kuzov raqamlari, birkasi 52 ming ekan do'stlar, oldidan ko'rinishlari. Xo'p, salonni ko'rasizlar. Chexol polik bar 175 ming tablosi. Nech pul aka buning narxi? 2.5 kelishtiramiz. Variant yo'llari bormi? Naqdmi? Bermagan ishchi bugungi bozor naqdga. Kirishgani yo'q. Baho qilishmadi. Kechroq chiqdi. Nomer ishchi telefon. 628 58 78 78 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Generalni beramizmi? Beraveramiz. Beramiz-a? Bozoringiz bersin. Do'stlar, davom etamiz. Aka, sotuvga qo'yamizmi? Bozoringiz bersin. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Sizlardanmi? Necha yil buni aka? 98-yil. Xo'p. 98-yilda ishlab chiqarilgan bardavoy rangda yumshoq balon. Xo'p, mashinaning holati. Xo'p, oldi chaklari motor holatimiz, akkumulyator holatlari, kuzov raqamlari. Kreskalari bormi buni? Bir qator. Xo'p, 100 aka asbijit. Chexol poliklari 5 talimi? 4 talik. 4 talik karobka 548 ming tablosi. Pulti bormi? Pultlarigacha bor ekan. Qo'llarigacha butun. Nech pul aka buning narxi? 2000 kam bor deyapsiz, kelishtiramiz. 2000 kami bor, kelishtiramiz. Variant yo'llari ham bormi? Naqdga. Bugungi bozor bermaganingizchi? 14.20 bo'ldi. 14.20 ga bermayapsiz hozirda. Nomeringiz, telefon? 91lik. 677. 4496. 4496 raqamlariga aloqaga chiqib olinishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Hojaka, assalomu alaykum. Sizdan bu sotuvga chiqaramizmi? Necha yili buni? 97-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, navbatdagi pikoimiz rangi oq. Balonlar zavodskoy diska balon. Mashinaning holati oldi mana padranatlari. 97-yil motor holati, kuzov raqamlari. Xo'p, akkumulyator holatimiz, ust litrlari. Polik bar eshik holatlari mana ko'rishingiz mumkin. Spark rul yurgani o'zinikimi? Yo'q, terilgan. Tablo terilgan? Tablosi terilgan. Orqa balonlarimiz, zapaskalari bor. Orqa mana chaklari, qozonlari. Ko'rib ko'rasizlar. Buni narxi nech pul? 2000 dan tushib beraman. 2000 dollar kami bor. Variant yo'llari bormi? Naqdga. Bermaganingizcha bugungi bozor naqdga. 1600 ga bermayapsiz. Nomeringiz? 90lik. 90lik 306 39 02. Generalni bera olamizmi? Generalni beramiz deb aytib o'tishyapti. Aloqaga chiqib o'rasizlar do'stlar. Oshni lekin sassiyani oldi o'rtalari yaxshi qilibdi. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Tiko sotiladi deb qo'yishibdi mana. Kimdan ekan bu, sizlardan emasmi? 97-yil 1400 dollar narxi yozish bo'libdi. 93lik 730 1238. Aka, sizdanmi bu? 33 sizdanmi? 93. Necha yili buni aka? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? 99-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq, 3 ta detalida kraskasi bor ekan. Xo'p, motor holatlari,
akkumulyator holatimiz. Mashinaning holati 99-yil ishlab chiqarilgan kuzov raqamlarigacha bor. Balonlarimiz holati. Xo'p, salon, chexol, polik, stoka, patolog holatlari. 484 000 tablo. Qozonlari, chaklari, stoka, patolog holatlari. Aka, nechi pul buni narxi? Qancha? 2300 dollar kami bor. Variant yo'llari bormi? Yo'q. Naqdmi faqat? Kelishtiramiz. Baho qilishmadim bugun bozor. 1800 dollarga berishman. Nomeringiz? 90lik 162 4399 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling.